Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanali. Hurmatli obunachilar, bugun haftaning yakshanba kuni 22-may 2022-yil. Bugungi videomizda dehqon akamizdan sotiladigan bo'g'oz mol bor ekan. Mana ekranda ko'rib turganlar. Ikkinchisiga bo'g'oz, ha? Ikkinchisiga bo'g'oz ekan. 8, 8,5 oylik bo'g'oz ekan. Mana. 8, 8,5 oylik bo'g'oz ekan. Shuni o'rtasida deyapti. Sizam qancha qachon olganman dedingiz, undan etsa yaxshida. Ekrandan 1,5 oy bo'ldi olganim. Ha, qo'shnisidan olgan ekan, 1,5 oy oldin. O'shanda 7 oyla deb sotuvda? 7 oyla sotgan. Ha, 8-chi oy o'tib, 9-chi oy. 1 oydan oshiq vaqt qo'ydim. Ha, 1 oydan oshiq vaqt qo'yib, narx qancha buni? Narxi 8,5 million. 8,5 million narx etishyapti, hurmatli obunachilar. Kami? Kami bor. Bo'yi 1.25 ta atrofida chiqib qolsa kerak. To'g'risi metrimiz qop ketibdi. Mana ishqvozlar aloqaga chiqarasizlar. Video syomkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Qo'rg'onchoq qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Sotuvchi akamizning nomerlarini saloqaga qo'yib qo'yamiz. 7,5 million, 8,5 mi? 8,5 million kami bor ekan. Bo'yi 1.25 ta atrofida 8,5 oylik bug'oz. Bu qancha sut bergan ekan? 5 litr bergan deyapti. 5 litr ko'p olmadi deydi. Ha, qaymoq ko'p, shu 5 litr atrofida bergan ekan, ha? Endi dag'i yeb ichishiga qarab turib. Qancha ya ko'p yaxshi yesa ko'p beraveradi, yaxshi yemasa azayib ketaveradi. Mana ishqvozlar aloqaga chiqursizlar, 8,5 million kami bor. Yuvoshmi? Yuvosh. Qani bir ko'rishchi. Yuvosh ekan, hurmatli obunachilar, mana qilt etmay turibdi. Ishqvozlar aloqaga chiqarasizlar, 8,5 million. Narxini menimcha normal etdi, bunaqa ortiqcha narx etilmadi. Ishqvozlar aloqaga chiqarasizlar mana.